Mamlakatimizda katta harakatga aylangan yashil makon umummilliy loyihasining kuzgi mavsumi hududlarda jadal amalga oshirilyapti. Ushbu mavsumda xususan dala chetlarida 20 million tup terak, tut, uzum ekish mo'ljallangan. Hozirgi lavhamiz bajarilayotgan mazkur ishlar haqida bo'ladi. Ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududiga aylanayotgan Orolbo'yida yashil makon umummilliy loyihasining mazmun-mohiyati yanada dolzarb. Hududda so'nggi yillar ichida yashil maydonlar kengayapti. Qoraqalpog'istonning yana bir darvozasi Nukus temir yo'l vokzali atrofi. Ushbu manzil obod shahar aksiyasining hududdagi boshlanish lokatsiyasiga aylandi. Yashil makon aksiyasini yoshlarimizning ham qiziqishligi, qalaning yaxshi bo'luvini, toza bo'luvini gullanımını, ravajlanımını, yasıl bakka aylanımını, yaslarımız gözlerin inisiyatifine götürüp, bizlerden ölçümüzü kusayık, kalanmış şaraylı olsun, soğan gözlerimizin bar, küçüklerimiz bile ölçü kusayık deyip, çıkıp atırken ben Nuraniler adından yaslarımızın bu inisiyatifasını güda kuvatlayım ben. Sebebi ne kıldığım prezidentimiz, gelecek yaslar tıkı, yaslar kuradı gelecekimiz dedi. Sonun için yaslarım soğan düşünüp, özünün kalasının şaraylı boruğuna, gullanımını, sunday aksiyalar çökülmestirip barlıq joqarı oqu orunun studentleri hazır hareketti. İki gün davomida hududning har bir ovul va tumanlarida o'z mahallasi, o'z ovulning obodligi, ozodaligiga hissa qo'shish niyatidagi yoshlar shahar ahli faol ishtirok etmoqda. Bugun mamlakat miqyosida o'tkazilayotgan tashabbus, Orol bo'yidagi ko'lamli loyihalar, ekologik barqarorlikni ta'minlash, iqlim o'zgarishlari sharoitida oqilona yechim ekanligi ta'kidlandi. Bu joybarda tikar o'tkazuvdan tikar maqsadimiz nida iborat? Hurmatli prezidentimizning so'z oldimizga qo'yib bergan vazifalarida, so'z xalqimizning arasida, so'z ko'p qavatli turaq joylarining atrofi umuma qalamizda tozalikni o'rnatdi. Sonday so qalamizdagi bo'sh o'rinlarga yashil makon aksiyasini o'tkazish engbendi. Bu aksiyani shukrlanishtirib o'tirmiz. 20 mingdan aslam so yoshlarimizning, fuqarolarimizning qatnashuvini rejaga kiritganmiz. Har bir aymoq bo'yicha aniq lokatsiyalarni belgilab, so lokatsiyalar bo'yicha yoshlarimiz, fuqarolarimiz usul lokatsiyalarda tozalik jumlarini amalga oshiruvni belgilab olgan. Yashil makon umummilliy harakati doirasida Qoraqalpog'istonda joriy kuzda jami 5 million 974 ming dona dekorativ va mevali daraxt nihollarini ekish rejalashtirilgan. Surxondaryo viloyatidagi o'rmon xo'jaliklari va tadbirkorlik subyektlari tomonidan joriy mavsumda 12 million donadan ortiq mevali va manzarali daraxt ko'chatlari yetishtirilmoqda. Yashil makon umummilliy loyihasining kuzgi mavsumida viloyatda 6 million 800 ming dona 20 turdagi mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazilishi mo'ljallangan bo'lib, ana shu nihollarning qariyb 25 ming donasi viloyat, tuman va Termiz shahri hokimliklari bog'iga qadalishi rejalashtirilgan. Termiz shahrida ham joriy kuzgi mavsumda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 285 ming tubdan ortiq mevali va manzarali ko'chat ekish ko'zda tutilgan. Termiz shahrida iqlim sharoiti qurg'oqchilik, tuproqlari ham namlik kam bo'lganligi uchun har qanday daraxt ham tutib ketavermaydi. O'shaning uchun hozirgi kunda mana shu daraxtlarni iqlim sharoitiga qarab agronomlar, biologlar bilan birgalikda bamaslahat ekish yo'lga qo'yyapmiz. Sug'orish tizimi Termiz shahrida ham aksariyat joylarda yo'q edi. Hozir hamma joyda sug'orish tizimi qilindi. Yomg'irlatib, tomchilatib, bu birinchi darajali, ikkinchi keyin bayaq oqar ariq bilan ham olib kelinyapti suv. Aytkiraki Vohaning Qumqo'rg'on tumanida ham yashil makon umummilliy loyihasining kuzgi ko'chat ekish tadbirlari uyushqoqlik asosida olib borilmoqda. Tuman hududida aksiya doirasida 485 ming dona ko'chat ekilishi rejalashtirilgan. Yosh ulug'larimiz ham ayni ko'chat qadash jarayonlarida o'zlarining boy amaliy tajribalarini qo'llagan holda yoshlarga o'rnak bo'lishmoqda. Muhtaram prezidentimizning bir gaplari bor. Daraxtni qaysi mahallada eksangiz, shu mahallaning odamlari bilan maslahatlashib, ulardan so'rab eking, chunki qanday daraxtlar shu makonda, shu mahallada ko'karishini ular biladi degan gaplari bor. Shu gaplarga amal qilib, manzarali, mevali daraxtlar ekdik, kelajakda shuning hosilini yeyish, soyalarda dam olish mana shu yoshlarga nasib qilsin. Bugun qadalayotgan nihollar hademay bo'y ko'rsatib, yurtimizni yashillikka burkashi shubhasiz.